Dunyoda mamlakatlar, shaharlar ko'p. Lekin inson uchun tug'ilib o'sgan joy, ona vatani hamma narsadan ham qadrlidir. Baxtimiz shundaki, biz 30 yildan buyon tinch, osuda, farovon mamlakatda xur va muzaffar O'zbekiston xalq vakillari mag'rur iftixor bilan yashamoqdamiz. Mustaqillik tufayli vatanimizda dunyo tan oldi. O'zbekiston davlati o'z o'rni va obro' e'tiboriga ega bo'ldi. Istiqlol tufayli davlatimizda har bir sohada tub islohotlar olib borildi. Shu jumladan Xonqa tumanida ham har bir soha bo'yicha 30 yil mobaynida qilingan ishlar yaqqol ko'zga tashlanadi. Tumanimizda yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish va ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish bo'yicha 5 muhim tashabbus doirasida loyihalari amalga oshirilmoqda. Xalqimiz, ayniqsa yoshlarning ma'naviyatini yuksaltirish, navqiron avlodni vatanga muhabbat, milliy qadriyatlarimizga hurmat va yuksak salohiyatli inson etib tarbiyalashda kitobning o'rni beqiyos. Shu maqsadda tumanimizda 284180 nusxali kitob fondiga ega bo'lgan Xonqa tuman axborot kutubxona markazi tashkil etilgan. Axborot kutubxona markazida xizmat ko'rsatish offline hamda onlayn tarzda tashkil etilgan. Aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamiga kutubxona xizmat ko'rsatish maqsadida tumandagi ko'zi ojizlar kutubxonasi bilan hamkorlikda axborot kutubxona markazida Brayl yozuvidagi adabiyotlar hamda audio kitoblardan iborat bo'lim tashkil etilgan. Axborot kutubxona xizmat ko'rsatish bo'yicha masofadan xizmat ko'rsatish maqsadida onlayn kutubxona xizmat ko'rsatish uchun ijtimoiy tarmoqlarda Axborot kutubxona markazining rasmiy kanali hamda onlayn kutubxona guruhi orqali xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yilgan. Hozirda offlayn kitobxonlar soni 16 ming nafar, onlayn kitobxonlar soni esa 2300 nafarni tashkil etdi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-2025 yillarida kitobxonlik madaniyatini rivojlantirish va qo'llab-quvvatlash milliy dasturini tasdiqlash to'g'risidagi 2020 yil 14 dekabrdagi 781 sonli qaroriga asosan O'zbekiston Respublikasi 2021 yildan boshlab har yili aprel oyining 1 haftasida kitobxonlik haftaligi etib belgilangan. Shu munosabat bilan Xonqa tumani axborot kutubxona markazi tomonidan 5-9 aprel kunlari O'zbekiston kitobxonlar yurti shiori ostida kitobxonlik haftalik dasturlari asosida tadbirlar tashkil etildi. Kutubxona markazi kitob fondi yangi adabiyotlar bilan boyitish maqsadida O'zbekiston kitobxonlar yurti shiori ostida kitob xayriya marafoni o'tkazilib, kitob fondi 200 ziyod lotin alifbosidagi yangi kitoblar bilan boyitildi. Aholi va ayniqsa yoshlar o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish maqsadida tumandagi aholi dam olish maskanlari hamda istirohat bog'larida kitob bizni birlashtiradi shiori ostida yoshlar festivali o'tkazildi. Kitobxonlarni yangi nashrdan chiqqan kitoblar bilan tanishtirish maqsadida tumanda yashab ijod qilayotgan bolalar shoiri Ollabergan Po'lat hamda ijodkorlardan Ahmadjon va Yusuf, Odamboy Bekmetov, Aminboy Yusupovlarning yangi kitoblari yuzasidan kitob taqdimotlari o'tkazildi. O'tkazilgan kitob taqdimotlari natijasida kitobxonlar bevosita muallif bilan uchrashdilar va kitoblarning yaratilish tarixi bilan tanishib, yangi kitob bo'yicha o'zlari qiziqtirgan savollariga javob oldilar. Aholi,
ayniqsa oila o'rtasida kitob mutolaasi va kitobxonlik madaniyatini shakllantirish maqsadida eng kitobxon oila ko'rik tanlovi hududiy va tuman bosqichlari o'tkazildi. Respublikamizda axborot kutubxona sohasida yanada rivojlantirish maqsadida o'tkazib kelinayotgan yilning eng yaxshi axborot kutubxona markazi mutaxassisi, eng yaxshi mahalla kutubxonachisi ko'rik tanlovlari hamda kitob benazir xazina loyihasida Xonqa tumani axborot kutubxona markazi xodimlari yaxshi natijalarga erishib kelmoqdalar.